Gilam yuvdirma xotinga. Xotin tendir oltinga. Shu maqolni qaysi kompaniya ko'p ishlatadi? Bundan bexabarman. Bexabarmisiz? Bilmaysiz, mayli. Shunaqa bilmaymiz, yoshlarga berasiz, qizim. Gilam yuvish kompaniyalar bo'lsa kerak edi. Qaysi? Rivojmi? Yo'q. Gilamchonmi? Yo'q. Afsuski, topolmadingiz. Elif. Yo'q, afsuski, topolmadingiz. Mana tomondagi bannerda ko'rganman. Ancha payt oldin. Ati bormi? Ismini bilmayman, gilamni yuvdirmayman hech qachon. Gilamjon yuvishdami? Yo, jicha topolmadingiz. Almansur. Topdi. Shu vaucherda oyda oxirigacha ishlatishingiz mumkin. Almansurmi? To'ppa to'g'ri. Shu vaucherda oyda oxirigacha ishlatishingiz mumkin. Javobingiz? Almansur. To'ppa to'g'ri. Shu vaucherda oyda oxirigacha foydalanishingiz mumkin. Nasl gilam yuvish. Voy, молодец. Pufdi. Bering. Mana. Opa, shu oyda oxirigacha amal qiladi. 100 ming so'mlik bo'lsa, 100 ming so'm bekorga yuvilib qoladi. Agar 300-400 minglik bo'lsa, 100 ming ayirib yuboradi.